Assalamu alaikum, qizlar va akalar, yaxshimisiz? Sabim Simka kanaliga xush kelibsiz. Differenza brendidan kelgan ajoyib mana bu ro'molni sizlarga o'rashni ko'rsataman. Ro'mol mana bunda ko'rinishda, mana sharf keldi. Menga juda yoqdi. Ayniqsa mana bu bonet bilan zo'r ketdi. Bu qo'lliklari juda ham yoqdi menga. Mana shunaqa qilib, mana даже abayam bilan kiyganman qo'lligini и bilinmayapti ham, что men qo'llik taqqanman. Вообще zo'r. Endi mana bu joyini просто shunda olib kelamizdek. Shunda bo'yinni atrofidan o'tkazib, mana shunda tashab qo'yamiz. Bu yog'ini esa просто oddiy qilib, mana shunday qilib tashab qo'ysak bo'ladi. Juda ham chiroyli o'ram. Oddiy, har kunlik va juda ham qulay. Juda ham materiali mayin, jersey material, vishi kachestvo, juda ham visoki kachestvosi zo'r, issiqqina, mazza. Mazza. Qizlar badaniga mazza qiladi. Obязательно shu ro'moldan sotib olinglar. Tavsiya qilaman. Yaqinda Differenzada giveaway qilamiz. Giveawayni sizga yoqqan biron bir ro'molni tanlang, o'sha ro'mol orqali Differenza official ro'mol giveaway qilib o'tadilar. Menimcha faqat Amerika bilan yana Turkiyada bo'lsa kerak. Shunaqa. Differenzadan yana mana bunday ajoyib bo'yinli bonet va qo'llik kelgan. Hozir sizlarga ko'rsataman. Boshimga o'rab olganman. Bunda uchligi ekan. Mana bunaqa shapochkasi bilan ro'moli va makaronkasi bor ekan. Menga juda ham yoqdi bu narsalar, to'g'risi. Va qo'lligini taqaman. Sizlarga ko'rsataman qo'lligini. Mana bir qachasi Differenza. Mana bunday ko'rinishi qo'lliklari. Xuddi mana shunaqa. Mana o'zimni qo'lligimni uzaytirishim kerak shekilli. Qo'lligi mana bunday kiyiladi. Mana bu yergacha kiyiladi. Mana shunday ki uzun bo'lib turadi kiyilganda ham. Shunaqa. Xullas, kanalimga xush kelibsizlar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xayr, keyingi videogacha like bosishni unutmanglar va kommentariy yozib qoldiringlar. Bizatinglar. Xayr.